Yuzimga juda ham erta ajin tushdi. Yoshimga nisbatan katta ko'rinaman. Xo'jayinim oldida yurganimda esa yurishga uyalaman. Aynan buni sababi nimada ekanligini bilmayman. Buning sababi sizni organizmingizda oqsil kamayganligi tufayli. Aynan oqsil bu bizni yoshligimizni ushlab turuvchi vosita hisoblanadi. Albatta, kollagen iste'mol qilishingizni tavsiya etaman, chunki aynan kollagen sizni organizmingizda ham ichki tomondan, ham tashqi tomondan yosh ko'rinishini ta'minlab beradi. Yoshingizga nisbatan 5-10 yilga yosh ko'rinishingizni ta'minlab beradi. Haqiqatdan ham ana shunday, chunki aynan o'zim kollagenni natijasini juda ham zo'r ravishda olganman. Bitta iste'mol qilganingizda shunaqangi zo'r o'zgarish bo'ladi. Mani har doim duo qilasiz, chunki har doim bitta olgan klientlarim dashani olishadi va doimo mani duo qilishgan. Siz ham mani duo qilasiz, aziz kuzatuvchim. Albatta, kollagen xarid qilishni unutmang. Kollagenni постоянно ichib yurishingizni tavsiya etaman. Yilda bir marta kursini to'liq iching. Chunki bu tabiiy oqsil bo'lib, organizmni oqsil bilan to'yintirib borganingiz sari sizda erta qarishlik holati sekinlasha boshlaydi.